Yo bolalar, sizlar bilan Crafteruz. Bugun biz qishloqdan sandiqdan epik narsalar chiqadi. Ashunda biz o'ynaymiz. Shu yo'lda o'ynaymiz. Mana shu yo'lda o'ynaymiz. Mana shu yo'lda bu o'ynaymiz. Bo'lmasam boshladik biz. Mollarni birinchi o'ldirib olamiz. Tin tin tin. Tin tin tin. Sizlar obuna bosib, like bosib turinglar. Nima bu yoqqa o'tib qoldi? Bo'pti, biz birinchi bo'lib qishloq istaymiz. Birinchi bo'lib bo'pti, biz mana tomonga boramiz. Qishloq yo'q bo'lsa, mana shu tomonga boramiz. Qo'y. Qo'y kerak, qo'y kerak, qo'y kerak, qo'y kerak. Qo'yni olib, mana yoqda suzib boramiz. Mana shu yoqda biz qishloq bormi, yo'qmi bilib kelib, keyin mana shu tomonga boramiz. Mollar, qo'ylar bor bu yoqda. Bir bo'lsa qonimiz ochibdi, daraxt chopib olamiz, uni qo'yni o'ldiramiz keyin. Birinchi bo'lib daraxt chopib olamiz. Sizlar obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Obuna bo'lib like bosib qo'yinglar. Biz boshladik bo'lmasam, boshlagan avval. Daraxt chopib olsam 5 ta. Уже 6 ta daraxt ham yetadi menga, 6 ta. 6 ta qo'yda qo'yni o'ldirib olaman. Bo'ldi, biz qo'yni o'ldirib olsak, mol ham bor ekan. Mol, qornim och. Moljon, menga ovqat ber. Ovqat ber, ovqat bermasang o'lib qolaman. Tovuq. Ting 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 ting. Tovuqjon. O'ldi. Tovuqni o'ldirdi. Endi qo'y kerak bizga, ko'proq qo'y, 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 qo'y. O, yotoq tayyor, yotoq tayyor. Kechirasan, onangni o'ldirib qo'yapman. Rozi bo'ldim. Onang o'ladi men bilan. Vafot etadi. Qo'y o'ldi. Qo'ydan tosh narsalar yasab olib, toshli narsalar yasab olib, keyin u yoqqa boramiz. Ko'mir ham bor ekan, bitta mana uni yasab olib, u yoqqa borib kelamiz. U toshimiz yo'q, pechga qo'yib qo'ysamikin deb. Qo'ylar bor ekan. Birinchi qo'ydan tosh kavlab olyapmiz. Qo'ydan tosh kavlab olamiz. Qishloq topsa rosa zo'r bo'ladi. Qishloq kerak bizga, qishloq qorin ochdi, g'am ketdi. Qishloq kerak endi bizga. Qishloq, ko'mir ham bor ekan aytdi. Ko'mir ham bor ekan. Ko'mirni kavlab olamiz. Mana kavlab olib, uni endi sizlar like bosib, obuna bo'lsanglar, obuna bo'linglar. Mana toshlar chalib olsam, qo'ydi anaqa virusdan olib ketdi-da. Bo'pti, qolib turaversin. Ko'mirmi, temirmi, yo'qmikan mana shu yerda? Ko'mir bor, temir yo'q. Ko'mirni hammasini kavlab olib, xuni virusdan yoniga ketamiz. Virusdan bor qo'yibdi, ashuni yoniga ketamiz. Mayda boshqa bo'pti, tosh kavlab olaveraylik deymiz. Keyin ko'mirni kavlaymiz. Tosh kavlaymiz. Boshimizdan ancha ko'proq bo'lib qolgandir. Toshimiz nechta bo'pti? 24 ta degan. 24 ta. 30 ta bo'ladi hozir. 30 ta bo'ladi. Suvga tushdimi yaxshi? Nima yaqinlashib qoldi ekan? Suvga tushsa o'zi yaqinlashayotgan. Qani, yursam qani? Yursam beringlar. Mana bitta anaqa yasaymiz, bitta tayoq yasaymiz, bitta bolta, bitta qilich yasaymiz. Ting ting ting. Mayga joylashtirib olish kerak. Qilich, kirki, bol, mayda kirki, bol. Bitta tapicha yasab olamiz. Oyoqchi ham. Bo'ldi. Endi biz mana shu yoqqa qishloqqa qarab ketamiz. Ovqatlarimni qilib qo'yishim kerak. Pechka yasab. Bo'pti, hammasi bunga uchta. Bunga bitta. Men pishguncha borib kelaman. Ketdik bo'lmasam qo'ylar, hozir qo'y kerak emas bizga. Bizga bitta daraxt oshib qoldi. Undan to'xta. Turaversinchi. Qorin och, qorin och. Qorin och, qorin och. Qorin och. Muncha qorin tez ochadi. Qishloq bormi bu yoqda? Qishloq bormi? Qishloq bormi? Tun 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 tun. Ovqat bor ekan. Qishloq yo'q bo'lsa ham ovqat bor ekan. Menga ovqat kerak, qishloq emas. Ovqat, qishloq kerak, ovqat emas. Qishloq kerak emas, ovqat kerak. To'xta tovuq. Men ketdim. Joyimga borib, qornim ochib ketibdi bir pasda. Nyam nyam. Ketdi endi mana urug' ular. Urug' tushsin-da. Urug' tush. Mana tushdi. Men urug'ni nima qilaman? Tez tez yur yur. Yur. Ting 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 ting. Tez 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 tez. Yur yur. Qo'y jichi bo'lmasa ham kerak. 4ta bo'ldi. Bilmayman nima buni yurdim. Ovqat kerak menga. Ovqat, ovqat. Bu yoqda qishloq yo'q ekan. U yoqqa boramiz biz. Aytgan tomonimga. Qishloq tez-tez topish kerak edi. Qishloq qayerda bor ekan? Ana. Endi sal tezroq yuguryapman. Yugur, yugur. Qishloq bo'lsa qishloq sari yugur. Mol bo'lsa mol sari yugur. Xom yugur. Qorning to'yishi kerak. Qorning ochib ketdi. Deb ketib qolsam hech bola bo'lmaydi. Ketdi mashton. Cho'chqala. Cho'chqala, qalaysizlar? Yaqinda senlar bilan zo'r birov qaytib kelaman qishloq topsam. Qishloq sari Maycha nima bo'lgan? Suv ustida turibdi. Qilich bilan buzdim ular. Chiq endi mana shu yerdan chiqolmasang. Chiq. Nima bu suv ustida turibdi-yu? Suv ustida qoyili. Tan tan qishloq qayerda? Qishloq qayerdasan? Qishloq qayerdasan? Qishloq qayerdasan? Qishloq qayerdasan? Qishloq qayerdasan? Qishloq qayerdasan? Yashil zona, qishloq qayerdasan? Mollar bormi, qo'ylar bormi? Yashil zona, tovuqlar, tovuq. Qo'y, tovuq. Va qo'y va tovuq. Tovuq. Tovuqlar. Qishloq, qishloq chiqaman, Aydod. Qishloqchoq, qishloqchoq, qishloqchoq. Bo'ldi. Xudo xohlasa qishloq topamiz. Tan taram tin. Qo'yda mol bor ekan, molni o'ldiramiz. Mol bormi? Tan taram tin tan. Bitta mol bormi? Mol deb o'ylabman mana qo'yda. Tan taram tin tin. Mollar bormi sizlar? Tan taram. Qishloq sali org'a, qishloq qani? Qishloq, qishloq, qishloq. Qishloq topdim, qishloq topdim, qishloq. Yo'q, qishloq. Yo olmaz. Qishloq, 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 qishloq. Pishloq. Qishloq va pishloq. Tovuq, qalaysan? Men sen bilan qo'lim kelmayapti, men seni ko'rmayman. Biz sabzilarni olamiz, mayda. Kech paytam tushyapti, yotoq, yotoq. Yotoq kerak. Ey qishloqqa qalaysan? Qishloqda qishloqlar bo'lishi kerak. Bitta yerda sandiq bormikan? Yo'q, men qishloqijon, bu yerda sandiq bormi? Yo'qmi? A, bormi? Yo'qmi? A, bormi, yo'qmi? A, basharingga yog'im yo'qmi? Bormi, yo'qmi? Bormi, yo'qmi? Bor ekan. He, voy, voy, voy. Oho, nima qilich? Nima bu? Sehrlanganini bilmayman, lekin shuncha sehrlangan narsalar bor ekan. Ey, qishloqlar, qani? Senlar shuncha narsa olishasanlarmi? Shuncha narsa sotishasanlarmi? Shuncha narsa sotishasanlarmi? Bechora, dunyoni barbod qildim. Chiq, sen omadlisan. Aql ishlatgan qishloqni ham chiqib yubordi. Qalaysanlar? Endi mana katta uylarga kiraylik, endi bormikan? Bormi, yo'qmi? Bormi, yo'qmi? Bormi, yo'qmi? Bormi, yo'qmi? Qishloq bormi? Yo'qmi? Sandiq bor ekan. Sandiq, sandiq, sandiq. Shu-ma-yo, shuncha narsa. Olti olma nima qilyapti bu yerda? Oho, shuncha narsani qayta olishayotgan burunduqlar. Chiqish. Voy, voy, rosa zo'rsalar ekan, ha? Mazza, ha? Bo'pti, men mayaqda uy quraman, men mashaqqa. Qaniydi? Men mashaqqa, mana mashaqqa. Men mashaqqa uy quraman. Nima sekin yuribman? Men mashaqqa uy quraman. Ey, zombi o'libdi bu yerda. Men qayerga qursam uy? Men uy mash tomonga yuraman. Mashetcha qo'yaman, mashetcha. Yo'q, mana tekis joyga qo'yaman. Tekis joyga. Bo'ldi, mana uni oldi, taxtadan tepdi. Menga daraxt kerak, daraxt. Ularni yo'qot. Ularni yo'qot. Qani bo'ldi? Gulik hamma. Daraxt chaqamiz. Bo'ldi, mana daraxtlar chaqiladi. Qo'y qaraysan. Daraxtlar chaqiladi. Bo'ldi. Endi mayadan mini tepaga chiqib uy quramiz, katta qilib. Katta qilib uy quramiz mana shu yerdan. Tepaga chiqib oladi. Ana. Bo'ldi, men yerdan mini qurib ketaman. Xo'p, men yerdan china qilaman. Men yerdan beshtali li china to'rt. Ikkita mayoqqa qilib turib. Chacha. Bo'ldi. Nima bu yoqqa qo'yaveraylik bitta. Bo'ldi. Endi bo'ldi. Mayoqqa bitta qo'yib olamiz. Nima tushib ketdi? Mana taxta yasab oldik. Oppa, oppa. Endi bo'ldi. Endi daraxt chopib kelishimiz kerak. Daraxt, davay. Davay, daraxt. Kunduz yonday daraxtni chopmashimiz kerak edi. Endi yo'q ketyapti mana shu daraxtlarim. Bo'ldi, buni chopyapman. Yo, bitta cho'kat. Oppa, mol bormi, qo'y bormi? Qornim ochdi. Qornim ochdi, ovqat berish menga. Mana shu yerdan. Oppa. Uchta. Вот, o'shunday ekan desam, bitta yetmaydi ekan. Don. Jon oz qopti. Ovqat yo'q qopti. Daraxt. Mana mashaqda bor ekan. Mashaqda bor ekan. Nima men ko'zim o'tib edi. Oppa. Shu yoqdan daraxt chopib olamiz. 19 ta, yo'q, 29 ta bo'lgan, 30 ta bo'lguncha chopamiz. 30 ta emas, bir stakdan oshguncha chopamiz. Menga ko'p chopamiz. Chop, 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 chop. Bo'ldi. Endi mana daraxtlar chopib olamiz. Bo'ldi. Nima chiqamayapman. Bo'ldi. 38 ta. 40 ta. 41 ta. Bo'l, 50 ta bo'l. Menga 50 ta kerak. 100.5 kerak, 100.5. Давай, 100.5. 100.5. 100.5 kerak menga. Bo'ldi. Bir stak bo'pti-yu, bir stak bo'pti-yu. Nimani qaramayman. Men ketdim uy tomon olg'a. Uy tomon olg'a, uy tomon olg'a. Tashqari 7 bo'pti-yu. 9. Tang tang. Tang shigri bang bang. Tang. Tang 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 tang. Sizlar tang. Uchta, uchali. Oppa. Mana. Mana shu loyni buzib chiqaman. Mana shu loyni buzaman. Buzib. Taxta, taxta. Lapatka yasab, ponni daraxtdan qilamiz. Toshdan qilamiz. Toshdan qilamiz. Toshimiz ko'proq bo'lishi kerak uni. Taxtadan qilsam, yo'q, taxta ko'p menda, taxtadan qilamiz. Taxtadan qilamiz bu. Mana shuncha taxtam bor ekan. To'xtanglar. Hoppa. Taxtadan. Mana bu yerda buzib yubordim. Mana shu yerda buzib yuboramiz bunday. Buz. Buz hamma yerda, buz. Raqibni yo'q qil. Raqib domorli zolim bo'l. Yo'q qil raqibni. Ponni ko'p taxta qilishimiz kerak. Ponni qani taxtalar? Qani shuncha taxta? Hoppa, hoppa, hoppa. Mana yoqdan qilib chiqish kerak. Mana yoqdan qilib chiqaveramiz. Mana shu yerga men loy qo'yib qo'ydim. Hoppa, hoppa. Loyimiz isrof bo'lyapti. Qo'lim boshqa narsani oldi. Taxta desam. Tegma qo'lim, to'xtab tur, men boshqa narsani qo'yyapman desam, shatta qo'yib yubordim. Hoppa, hoppa. Hoppa bo'ldi. Maytlar loylar o'ramiz. Bo'pti, bo'pti. Bo'pti do'stlar, keyingi videoda men mana shu uyimizni zo'r qilib bitiraman. Bo'pti, xayr do'stlar, like bosib, obuna bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bo'pti, xayr.